Assalomu alaykum. Tezkoru shiddatli zamonda yashayapmiz, rivojlanish juda ham ko'p. Shu sababli ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar, Instagram, Facebook kabi qator yangi texnologiyalar hayotimizga allaqachon kirib bo'lgan. Tabiiyki, bu joyda filtrli, ya'ni filtrsiz ma'lumotlar ham juda ham ko'p. Ularni ajratib olish oson emas. Mana shunday rivojlanishdan o'zining shaxsiy maqsadida foydalanayotganlar ham, firibgarlar ham tabiiyki oz emas. Bugungi zamonaviy tilda ular info lo'lilar deb ataladi. Bugun ekspertlar bilan ayni mavzuda suhbatlashamiz. Avvalo studiyamizda xush ko'rdik. Bugun ijtimoiy tarmoqlarni kuzatadigan bo'lsak, hozir biz yuqorida aytgan atama info lo'lilar juda ham ko'payib ketgan. Eng qizig'i, kuzatishimiz natijasi savodli, bilimli, hilmli insonlar ham ana shu tuzoqqa ilinishyapti. Buning sababi nimada? Umuman olganda hozir internet tarmoqlariga mukkasidan ketgan jarayonlarda o'tyapmizda. Ko'pchiligimiz buni hech oyni etak bilan yopib bo'lmaydi deganidek, hozir kimni qo'liga qarasang, u pensiya yoshiga ham daxli bordi bu masalani. Hamma shu ijtimoiy tarmoqlarni kuzatish bilan band. Endi ijtimoiy tarmoqlarda kuzatadigan kategoriyalarimiz bor, kuzatishimiz kerak bo'lmaganlar ham bor. Nima uchun ko'payib ketdi degan savolni o'zimizga o'zimiz beramizda va bir ikkitasini sekin eshitamiz. Qani, nima ekan bu o'zi? Nega biz shuncha yillik, mana bir necha yillab psixologiyaga o'qib biz uddasidan chiqmayotgan masalalarga qanday qilib ular uddasidan chiqyapti, nima bu o'zi desangiz, gapga chechen bo'lsang pul ishlar ekansan. Shunchaki gap. Endi qarang, shunchaki gapmi? Shunchaki gap emas bu. Bu yerda 25-chi kadrlar bor. Shunchaki gap emas. Inson zoti tug'ilibdiki, quloqlarimiz eshitishni istagan narsani eshitadi. Ko'rishni istagan narsani ko'ramiz. Eshitishni istagan narsamizni yonimizdagi eng yaqin insonimizga mehrni beryapmiz, beryapmiz, har doim ham javobini olyapmizmi? Bolangizga boringizni berasiz, kamroq yeysiz, kamroq kiyasiz, eng zo'rini qilib beryapsiz, har doim ham risoladagidek bo'lyaptimi, aytganingizni qilyaptimi, yo'qmi? Lekin ko'chadan bittasi chiqadi, sizga shunaqa chiroyli qarab gapiradi, chiroyli kiyimlarda, undan chiqayotgan vibratsiyalarga mahliyo bo'lasiz, lol bo'lasiz, atirlariga lol bo'lasiz, sizga qarayapti, sizga shunaqa chiroyli gaplarni aytib, bu dunyoni butun tashvishlarini unuting, bir marta kelasiz dunyoga, butun dunyoni zavqidan ilhomlaning, mazza qilib yashang. O'g'lingiz o'rga ketadi, qizingiz qirga ketadi. Yaqinlaringiz ham sizga kerak bo'lmagan joyda siz o'zingizga o'zingiz turib berasiz. O'zingizni sevishni boshlang degan gaplarni gapirsa kimga yoqmaydi? Aslida ham yaxshi motivatsiya-ku. Ha, to'g'ri, hayot tashvishlaridan biroz zerikkan quloqlar uchun yaxshi motivatsiya. Lekin bu motivator sizni pulingizni olguncha beradi bu narsani. Ertaga o'zingizga shu narsani o'zingizga tashab qo'ygandan keyin, o'zingizni yog'ingizga o'zingiz qovurilgan payt kelganda qaysi ma'noda o'zingizga tashlaydi? Sizni pulingizni olgungacha bo'lgan jarayonda u o'zini ishini qiladi. Sizga berishi kerak bo'lgan masalani beradi. Undan keyin sotadi. Undan keyin sizni o'sha o'y-xayollar va o'sha yo'nalish bilan qoldiradi. Hammamiz bilamizki, o'sha COVID epidemiyasidan keyin butun dunyoda juda ko'p narsa onlayn xizmat ko'rsatishga o'tdi. Biz va butun hozir juda ko'plab mamlakatlarda xalqlari bugun o'sha to'g'ridan-to'g'ri ijtimoiy tarmoqlarni segmentlariga aylanib bo'ldik. Biz hammamiz bugun ijtimoiy tarmoqlarni, masalan, kuzatuvchilarimiz va bevosita ijtimoiy tarmoqlar orqali bizni ongimizga ta'sir qiladigan kuchli motivatorlar paydo bo'ldi. Va men bitta narsani aytardimki, bugun hammasini ham ularni bir qatorga qo'yib, info lo'lilar yoki o'sha info tsiganlar deb ayta olmayman, chunki onlayn tizimda haqiqatan ham o'sha mutaxassis trenerlarimiz ham bor. Va mana shu mutaxassis trenerlarimiz hayotda olib borayotgan ishlarini onlayn tizimga o'tkazgandan keyin o'z-o'zidan ular o'sha ijtimoiy tarmoqlarda o'sha o'zlarini segmentlariga ijtimoiy tarmoqlar orqali ishlashni boshladi. Va mana shu boshlashni o'zida asta-sekin biz endi shunaqa holat bor-u, haligi elektron o'g'rilikka o'xshab, bu ham info axborot tarqatish ham info lo'liligi ham kirib keldi. Va bu firibgarlik, qaysi ma'noda firibgarlik deymiz? Firibgarlik deganda, masalan, ular aytayotgan hamma gaplarida ham jon yo'q deya olmaymiz. Masalan, haqiqatan ham
kundalik maishiy turmushimizda uchraydigan hamma muammolarni ular besh qo'lday bilishadi. Va mana shu besh qo'lday bilganligi uchun hammamizga butun oilaviy o'tirib eshitsangiz ham hammaga yoqadigan gapni aytadi. Topib biladi, san'at aslida. Albatta, topib bilib aytadi va mana shu nuqtai nazardan ular kuchli motivator hisoblanadi. Lekin endi ularni firibgarligi nimada? Firibgarligi, masalan, mana shu joyda men bitta o'sha Imom G'azzoliydan rivoyat keltirilgan, shuni aytib o'tmoqchiman. Bir ota-ona farzandini olib keladi, bir tabibni oldiga olib kelgandan keyin aytadiki, "Bolam asal yeyapti, ko'p, juda ko'p yeyapti. Nima qilay? Mana asal yesinmi, yemasinmi, kichkina bolam?" deydi. Deganda aytadiki, "40 kundan keyin keling, men sizga javobini aytaman," deydi. Ketadi va yana ota-ona 40 kundan keyin qaytib kelgandan keyin bolaga aytadi, "Bolam asal yeyapti va mana shu yesinmi, yemasinmi?" deganda ko'p asal yeyish zarar deb aytadi. Va aytadiki, shu gapni 40 kun oldin aytsa bo'lmasmidi deydi haliga ayola. Ona, shuni 40 kun kutishimiz kerakmidi desa aytadiki, tabib, 40 kun oldin o'zim ham asal yatuvdim. Qana qilib o'zim asal yeymanda bemorga asal yeyish zarar deb aytaman. Bu info firibgarlik to'g'ridan-to'g'ri. O'zini boshidan o'tkizmagan, o'zi topmagan millionlarini topganligiga sizni ishontiradi. Orzularini ko'rmoqchi bo'ladi. Biz ko'rsatuv davomida yaxshi ishlaydigan haqiqiy ma'nodagi psixologlar, onlayn motivatorlar haqida gapirmoqchi emasmiz. Bizni bugungi ko'rsatuvni maqsadi info lo'lilar, ya'ni soxta motivatorlar, ularning xususiyatlari, ularni haqiqiy mutaxassislardan qanday farqlash kerak, qanday farqlash mumkin degan savollarga javob bermoqchimiz. Ayni daqiqalarda bizni ko'rib turganlar orasida balki ularni tuzog'iga ilinib, katta-katta pullarini sochayotganlar bordir. Marhamat yigitlar, nima deysizlar ayni mavzu bo'yicha? Marhamat. Xo'p. Avvalo, mana globallashuv jarayonlarida hamma narsa rivojlanyapti, ma'lumotlar, axborot almashuv tezlashyapti. Bu davrda xohlasa xohlamasa mutaxassislar o'zlarini sohalarini, o'zlarini yo'nalishlarini media bilan bog'lashga harakat qilinyapti. Bu media shunaqangi narsa ekanki, inson yillar davomida erishmagan narsalarga tez orada erishib bir natija ko'rasiz. Natija erishga yaxshi yordam beryapti. Endi mana shu hadik guruch kurmasiz bo'lmagandek, mana bu mutaxassislar, haqiqiy mutaxassislar birgalikda no mutaxassislar ham nima qilyapti? Qo'shilib qolyapti. Endi bularni qanday ajratib olsak bo'ladi degan savol tug'iladi. Haqiqiy mutaxassis bilan nomutaxassislar. Haqiqiy mutaxassislar kamroq chiqishadi, ularni vaqti ham bo'lmaydi ularni. Keyin ularda nom mutaxassislarda asosiy nimasi ulardan so'rash kerak bo'ladi. U qayerda bitirgansiz? Oliy ma'lumotimisiz? Sizning ustozingiz kim? Qaysi yo'nalishda ish olib borasiz? Ular bilishimiz kerak bo'ladi. Mana hozirgi kunda dunyo bo'yicha 1800 dan ortiq psixologiya yo'nalishlari bor. 1800 dan ortiq psixologiya yo'nalishlari bor. Afsuski, bizning yurtimizga 300 ga yaqin kirib keldi. Boshqa nomlar bilan, har xil nomlar bilan 300 ga yaqin kirib keldi. Mana shu 300 ga yaqin kirib kelgan psixologiya yo'nalishlarini 295 tasi bizning qadriyatlarimizga va e'tiqodimizga to'g'ri kelmaydi. Zidmi shunchalik? Zid, shunchalik. Bu aniqlangan, ha? Bu aniqlangan. Men o'zim Sharq psixologiyasi va Yevropa psixologiyasi bo'yicha tadqiqot o'tkazdim. Imkon qadar o'rganishga harakat qildim. Bular nafaqat insonlarni moliyaviy tarafiga zarba beryapti. U bechoralar nima qilyapti? O'zi yig'ib turgan pulini shunga sarflayapti. Insonga darrov boy qilib yuborishdi, va'da berishadi. Sizni juda omadli qilishga va'da berishadi. Bilmaydiki, bu omad dangasalar tomonidan o'ylab topilgan narsa ekanligini bilmaydi. Mehnat bilan. Har bitta muvaffaqiyat tagida mehnat yotadi. Lekin inson tabiati mehnat qilmasdan katta boylikka erishishni xohlaydi. Oson va tez. Oson, oson va tez. Ikkinchisi, bu pseudo ta'limotlar deymiz, infolovlar nafaqat insonlarni moliya, uni oilasiga ham chang solyapti. Hozirgi kunda juda ko'p oilalar ajrimiga ham sababchi bo'lyapti. Mana men o'zim tajribamda juda ko'p gaplashyapmiz. Kunda kunora shu eridan kuygan, ayolidan kuygan va noto'g'ri mutaxassisni qo'liga tushib qolgan
va oilasi buzilish arafasida buzilib ketganlar bilan gaplashaman. Bilasizmi, eng qizig'i qaynonalar yoxud turmush o'rtoqlarini o'zlari borib shu kurslarga qo'yayotganiga shaxsan o'zim guvoh bo'lganman. 10 kunda orzuingizga erishasiz. Londonga borib sayohat qilishingiz mumkin, Shvetsariyaga borishingiz mumkin, katta pullar sohibi bo'lishingiz mumkin degan gaplarni shaxsan o'zim eshitganman va ana o'sha pseudo motivatorlar deyiladi bugungi zamonaviy tilda, ularni o'zini shaxsi bilan qiziqqaningizda juda ham moddiy tarafdan ham ma'naviy tarafdan ham tang ahvoldagi insonlar qanday qilib o'zi erisha olmagan narsani boshqalarda ko'rish mumkin, bu uchun ham boshqacha bir kuch kerak-ku. Qanaqa kuch ular? Qarang, mana shu siz aytgan gap to'g'ri. Shu bolalarimni o'qitay, ayolimni o'qitay, shu farzandlarga yaxshi ona bo'ladi, psixologini yaxshi o'rgansa, men bilan yaxshi munosabat kirachadi deb o'zim olib borib berganman dedi. O'zim pul berganman dedi. Endi hozirgi kunda sekin-sekin nima bo'lyapti bu mutaxassis bu oilada? Ayoldan birinchi chiqqan gap nima bo'ldi? Bugundan boshlab men boshqacha yashashni boshlayman. Ha. Nima kerak sizga? Isloh qilaman o'zimni. Ha, o'zimda sa yaxshi, ustingizda ishlang. Men turmush o'rtoq, men zamon. Tayyorman. Men tayyorman. Birinchi aytgan gaplari aytdi. Men qaynatamni xizmatini qilishga majbur emasman debdi. Faqat erni aytganini qilishim. Birinchi aytgan gap shu. Endi turmush o'rtoq aytayaptiki, ey baraka topib ko'r. Sizga uylanganimdan keyin bir haftadan keyin Toshkentga kelgansiz siz viloyatdan. Qayna qaynatani xizmatini qilmagansiz. Bu gapni qaydan oldingiz? Aytdim, qo'ydim. Endi bir ikki oydan keyin yana chiqyaptiki dadasi. Men ovqat qilaman, idish-tovoqlar siz yuvasiz. Bo'lishib olamiz, oilani mana bo'lishib olamiz. Endi sekin-sekin nima bo'lyapti? Ayol yerdan besuraq samolyotga bilet olib, o'sha ustoz bilan retritga ketyapti Gruziyaga. Mendan besuraq bilet olyapti deydi. Nega oldingiz desa, men boraman. Xohlasangiz shu, xohlamasangiz ham shu. Ha, mayli, borsangiz borib kelin, rozi bo'ldim deydi. Kelgandan keyin mendan besuraq mashina olyapti deydi. Uyda pulga deydi. A, pulni qayerdan oladi? Yerda pulida endi. So'ragan yo'q deydi. Keyin tushuntirdim, oilani chaqirdim, ota-onasini chaqirdim deydi. Mahallani gapini gap qilmayapti deydi. Ota-onasini gapi gap emas, meni gapim gap emas. Nima qilishga boshim qotgan. Xohlasangiz shu, ikki yerga aytdiki siz debdi, boshqa yashab turing, o'ylab ko'ring, keyin kelishamiz. Xo'p, mana savol tug'iladi. Mana shuncha odamni gapiga quloq tutmagan ayol bitta qo'shtirnoq ichidagi psixologni gapiga quloq solyapti. U qanday kuch ishlatyaptiki, uni qamrab olyapti. Uni siri nimada, kuchi nimada? Mana shu joyda eng asosiy narsa bor. Insonda ikkita hissiyoti bo'ladi. Insonda hayvoniylik tomoni bo'ladi va insoniylik tomoni bo'ladi. Nafsi bo'ladi-da, birinchisi. Bular ko'proq insonni nafs xohishlariga yo'l ochib beradi. Ha, qalbshunosman deydi-ku. Qalbshunosman deydi, ezoterikman deydi, parapsixologman deydi, xiromantiya, astrologiya. Bu ko'p yo'nalishlar. Endi insonni mana Yevropa psixologiyasi, masalan, o'sha pseudo ta'limotlarda asosiy nima deydi? Pseudo motivatorlar asosiy nimasi? Insonni tashqi dunyosini obod qilishga qaratadi. Masalan, shohona hayot sari bir qadam degan kurslar bo'ladi. Pulga magnitman deydi. Ya'ni bloklarni sizga deydi, pulga bo'lgan bloklaringiz bilan uni ochib tashlayman deydi. Oson pul topish. Sizda deydi blok bor deydi. Men shunda ochib tashlayman deydi. Sizda deydi pullar ochilib ketadi. Katta pullarga ochilish deydi. Ishontirib biladi-da, eng qizig'i ishontirib biladi. Tabiati shu narsaga moyil, nafs xirs bor-da. Hayvoniy tomon kuchli bo'lganligi sababli inson o'sha narsaga ketaveradi va yomon e'tiqod insonni fikriga o'rnashib qolsa, haqiqatni ko'rmay qoladi. Ko'zi ko'r bo'lib qoladi. Unga keyin hech kim ta'sir qila olmaydi. Na uni ustozi, na o'shaning uchun bularda asosiy narsa bularda domiga tushmasligi uchun nima kerak? Ilm kerak bo'ladi. Himoya kerak bo'ladi. Tushuntirish kerak bo'ladi. Haqsiz, ilm kerak, hilm kerak, lekin biz guvoh bo'lganimiz ana shunday kurslarda ilmlilar ham bor. Maxsus borib ko'rdik. Hattoki shularni ham o'z o'qishiga olishyapti. Qanday qilib? Sir nimada?
hozirgi kunda mana ijtimoiy tarmoqlarning rivojlanishi avj olmoqda dedik-ku, chunki hammani qo'lida, hattoki 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan bolalar qo'lida hammasida telefon. Birinchi o'rinda shu ijtimoiy tarmoqdagi reklamada bo'laman. Chunki hozirgi kunda maqsadli auditoriya degan tushuncha bor. Maqsadli auditoriya bu xotin-qizlar bilan hozir Instagramda o'zi statistikasini saqlaydi. Ana shu auditoriyaga call to action degan tushuncha bor. Ya'ni diqqatni tortadigan so'zlar bor. Ana shu so'zlardan albatta shu so'zlarni foydalangan holatda reklama chiqariladi. Ana shu reklama marketing sohasiga yetaklab auditoriyani yig'ib beradi. Misol uchun mana biz ko'ramiz, o'sha ijtimoiy tarmoqda bir marta ko'ramiz, o'tkazib yoramiz, ikki marta ko'ramiz, uchinchisida baribir qiziqamiz. Yana qani nima ekan deb kiramiz ichiga. Va ketma-ket shunga qiziqib ketamiz. Ularda shu etap tashkillashtirilgan va o'sha yetaklar. Xo'p, haqli savol tug'iladi. Nega haqiqiy psixologlar ularga qarshi bir reklama roliklarini yo bo'lmasa maxsus usullarni ishlab chiqarisha olmayapti? Bitta inkor etmas haqiqat bor. Axborot asri bo'lgandan keyin bu axborotni ijtimoiy tarmoqlarda cheklash imkoni yo'q. Boya to'g'ri aytdingiz, filtrlash va filtrlash deganda axborotni iste'mol qiluvchi shaxs filtrlash kerak. Kimdir unga filtrlab berish kerak emas. Biz unga filtrlab berish qobiliyatini o'rgatishimiz kerak. Mana tasavvur qiling, bozorga boramiz, kiyim-kechak olganda uni qaysi davlatning mahsuloti, qaysi brendning mahsuloti, nimadan tikilgani, razmeri, sifatini hammasini surishtirib, bamayli xotir, ishonch hosil qilib uni sotib olamiz, keyin kiyamiz. Axborot ham xuddi shunaqa narsa. Axborotni ham foydalanishda uni xususiyatlariga, uni soxta yoki xolis axborotmi, ishonchli manbadan uni manbalarini solishtirish kerak. Endi soxta motivatorlar keladigan bo'lsak ham, mayli ularni kursiga ham borsin mayli. Faqat uni beray turgan ma'lumotni to'g'rimi, noto'g'rimi, uni o'sha diskda tarqatgan kursidagi ma'lumotlar ochiq manbalarda bormi, topiladimi, yo'qmi, yoki o'sha soxta motivatorni bironta ilmiy maqolasimi yoki o'zini sohasiga oid bironta munosabati gazeta, jurnallarda, ijtimoiy tarmoqlarda, ochiq manbalarda e'lon qilinganmi, yo'qmi, shu narsaga bir marta bo'lsa ham bir nazar solib, e'tibor bilan surishtirib ko'radigan bo'lsa, shunda xulosa kelib chiqadi. Undan keyin ilmli insonlar ham boryapti deb aytib o'tdik. Endi masalan kursiga boradigan bo'lsak, endi o'zimizdan ko'rganmiz. YouTube tarmog'ida, ijtimoiy tarmoqlarda ularni ba'zi bir kurslari e'lon qilinadi. Ularni orasida, soxta motivatorlarning orasida hayotda hali uncha tajribasi bo'lmagan yoshlardan iborat qatlam ham borda. Hali ular o'zlari bir ma'lum bir darajaga yetishmagan yoki bir o'zini shaxsiy biznesini yo'lga qo'ymagan yoki bir boshqa sohada muvaffaqiyatga erishmaganu, lekin qolganlarni ilmli insonlarni ham hali o'zlari erishmagan narsalarga erishtirishga maqsad qilyapti. Endi bu yerda bir soat davom etadigan bo'lsa, ularni aytaylik bir soatlik kursida ularni beradigan ma'lumoti o'sha bir soatdan ortiq ta'sir qila olmaydi. U kursdan chiqadi, iste'molchilar bo'ldi, uni unutadi. Keyingi kursga keladida o'sha muhitda ularni notiqlik qobiliyatini ta'siriga tushadi. Bir soat davomida bir xordiq qo'shtirni ochida madaniy xordiq oladida bo'ldi, o'sha bir soat tugaydi, uyga borgandan keyin u narsani unutadi. Ya'ni u sizga o'zini o'sha motivatorlik qo'shtirnochidagi savodxonligini sizga yetkazib bergandan keyin sizni yana o'sha hayotiy tashvishlaringiz bilan yolg'iz qolishga majbur bo'lasiz. Vaqtinchalik u tugadi, kurs tugagandan keyin, mana chiroyli kiyimlarda bordingiz, chiroyli zal, arendaga olingan. Borana arendaga masalan 1 soatga 3 millionga olsa, 25 ta odamdan 1 milliondan olganda ham bemalol arenda pulini chiqardi. Chiroyli qilib o'tirdi, muzikani qo'ydi, disk ham o'ynadi, mazza qildi. Bir pastgina eforiya bo'ldi aytganingizdek, bir pastgina parvoz qildik. Hamma uy-uyiga bordi. Yana o'sha tashvish, yana o'sha muammolar,
undan qochib qutila olmadi. Ya'ni bu masalalar sizni muammoingizni hal qilib bermadi. Shunchaki sizni shu boshqacha bo'lishi mumkin edi-ku degan narsani tasavvur ichiga tiqdi, lekin sizni oziqlantira olmadi. Shu jarayonda yana bir fikr qo'shib o'tsam, biz hozir faqatgina ular haqida gapiryapmiz-da. Kelinglar o'sha segmentlar haqida ham gapiraylik. Segmentlar u kim? Segmentlar demak, hammamiz segmentmiz ular uchun. Bugun mana uy bekalari juda katta segment ular uchun va ana shu uy bekalarini juda ko'pchiligi uyda oilada o'tirganligi uchun ular pul topmaydi. Masalan, lekin ularni pul bo'lishini xohlaydi. Masalan, ularga masalan turmush o'rtoqlari beradi pulni, ma'lum bir ehtiyoj uchun beradi va ehtiyojdan tashqari ularga ortiqcha pul berilmaydi va lekin ular o'zlarini puli bo'lishini xohlaydi masalan. Bu birinchi o'sha segmentni ular juda yaxshi o'rgangan-da ijtimoiy tarmoqlar. Turmush o'rtoqlari bilan har doimiy muammosi bor ayollarimiz yoki erkaklarimiz bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda juda ko'payib ketgan. Xotinidan nolib chiqadi yoki masalan ayol kishi eridan nolib chiqadi yoki qaynona kelinidan, kelin qaynonasidan. Mana shu segment uchun ular dastur tayyorlaydi. Mana shu o'rganadida ular. Albatta, mana shu shunchaki emas jarayon. Demak, bugun ijtimoiy tarmoqlarda maishiy o'sha muammolarimizni ortib ketganligi ular uchun juda qo'l keladi. Mana shu segmentni ijtimoiy tarmoqlarda o'zini reklama qilish deymiz-ku, o'zini biz endi uni reklama demayapmiz. Biz endi o'zini dardini aytib chiqish deyapmiz. Nimagaki uni yon atrofida hech kim eshitmayapti. Demak, u suhbatdosh qidiradi. Albatta. Ana shu eshitmayaptimi? Telefonini qo'yyapti va o'zini dardini aytayapti va mana shularni soni bir 100 taga yetgandan keyin har qanday o'sha info tsiganlar masalan ularni o'zlariga darrov tortib oladi. Ularda juda kuchli dasturlar bor. Rahmat. Rahmat kattakon. Shu o'rinda bir ma'lumotni aytib o'tamiz. Potensial qurbonlari va ularning xarakterli xususiyatlari, kasbiy charchash, rivojlanishning yangi usullarini izlash, ishni yo'qotish yoxud tug'ruq ta'tilidan qaytish, biznesini yo'qotishdan qo'rqadiganlar, yosh qolishni xohlaydigan keksa odamlar, o'zini muvaffaqiyatsiz deb hisoblaydigan depressiya yoki tashvishli odamlar hamda tajribasi kam yoshlar bu domga ko'proq ilinishar ekan. Ularni boshqacharoq usullar bilan jalb qilish usullarini psixolog sifatida Nodiraxon siz, Irodaxon siz ishlab chiqish haqida qarshi o'ylab ko'rdingizmi hech? Chunki aytayapsiz, mana katta binoni oladi, yaxshigina pul ham ishlaydi, pul ham sarflaydi. Marhamat. Yaqinda 2 hafta bo'ldi. Dugonam aytdi, yursang aytdi, zo'r psixolog ko'rsataman, faqat borganingda etmaysan psixologligingni, indamay o'tirasan, faqat kuzatasan dedi. Kuzatsam, ayollar yig'ilgan, bir 25-tacha. Keyin menga bitta yoqmagan narsa, bu yerda ayollarning krugi yig'ilgan, psixologimiz ayol kishilar. Erlar kirib olganda, endi ayollarga xos gaplar ham ketyapti. Keyin men endi chidolmadim, yolg'on gaplar ketayotganiga, men 3-ta savol tashadim. Yoqmadi gapim, do qoshlarini chimirdilar-da, keyin javob beraman dedilar. Keyin o'sha yerda shunaqa narsa oxiri protsess keldi, hammaga diplom tarqatyaptilar, sertifikat mundo. Necha oyda bu sertifikat sohibi bo'ldingiz? Hozir shuni aytdim, yonimda bir ayol o'tiruvdilar, sertifikat olib, tabriklayman. Menga qanday qaras psixolog kerak edi, kulgim keldi-da. Qanchada shunga erishdingiz? Kim kasbingiz desam, men uy bekasiman, 5-ta bolam bor. 12-ta darslarini oldim bir oyda. Mana men psixolog bo'ldim dedilar. Keyingi ayoldan so'radim. Keyingi ayoldan ham so'rasam, men parikmaxirman. Men juda odamlar psixologiyasini zo'r bilardim. 12-ta dars oldim dedilar. Keyingisi piyoz sotadigan ayol ekanlar. Shunda o'tirib hayron xayol surib qoldim. Men ustozlarim olima, hali o'qishyapti, kamtarin, 4 yil nizomiyda o'qidik, 4 yil Peterburgga borib o'qib keldim o'zim, hali o'qiyman. Unaqa qilib ko'ramiz, chunki inson mana hozir bular aytdilar 1800 yo'nalishdan iborat deb psixologiya, shunaqa ruhiyat kuchli, psixologiya ruhiyatning o'zgarishida DNK 10 kun 10 kunda shunaqa tez o'zgaradi, insonni bila olmay qolasiz-da. Men anqayib qolsam, o'rtog'im aytdiki, ko'rdingmi san, hatto joy ham ochmaysan. Sekin bitta joyda o'tirib ishlaysan. Mana bular aldab pul ishlayapti. Harakat qilmaysan, san ham joy ochgin dedi. Qo'y, bularni qara, odamlarni aldayapti. Keyin
من بیت سوال تشدم بیت ایاله نگیاب لر بود خوچین اسکروات داد سه من بنا قرق لیم آخران اسما بیت ایاله گه خاص بگیاب لکیت واتیو این د ایرکیکشیش بیا منشو قانون لرنا قایستر مناده بزرگشیش چیگرالانه بزرگشی شورند حقی سوال تغلده من متخصص فت ده این ف لول لر فعالیت بر نظارت که آلنگیم حکومت تماندن بر تحقیق لر بارمو لرگه نما ممکن نما ممکن نیمست دیگن سوال لر لرگه هم بیرلده ما 24 iyul 2024 yilda qonun qabul qilindi. Psixologlar faoliyatini tartibga solish bo'yicha, xudo xolasa bir 3 oylada kuchga ham kirsa kerak. Mana shu qonunga asosan, demak, endi psixologlarning faoliyati to'liq isloq qilinadi va ko'rib chiqilib, ayni mana shu ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p tup qo'yib pale yozgan psixologlarni faoliyatiga chek qo'yiladi degan umiddamiz. Nimaga? Chunki qonun doirasida tegishli bandlar ko'rsatilgan. Psixolog mutaxassis ayni qaysi yo'nalishlarda ish olib borilishi kerakligi to'g'ridan-to'g'ri va uning ishlayotgan joyi, faoliyat ko'rsatayotgan xizmat joyida tegishli yo'nalishlarning qaysilari amalga oshirilishi kerak yoki shaxsiy bir o'zini biznesi bilan bog'liq qandaydir psixokonsultatsiya markazlari bo'ladigan bo'lsa, u yerdagilar ayni qaysi yo'nalishlarda to'g'ridan-to'g'ri faoliyat yuritish mumkinligi konkret ko'rsatib yozib ko'rsatilgan. Ya'ni har bir psixologman degan ham hamma yo'nalishni baravar amalga oshirishi mumkin emas. Demak, qonun nuqtai nazaridan himoya qilinadi. Man hozir mana shu mana psixologimiz, mutaxassisimiz ham gapirdilar. Man yaqinda ko'rdim, sizlar ham kuzatgan bo'lsanglar kerak. Aynan shu infololik bo'yicha o'sha axborot lollari sifatida ularni hattoki masalan ma'lum bir hududlarda, hattoki xalqaro markaziy Osiyo hududlarida ham ularda konferensiyalari, anjumanlari tashkil qilinyapti va ular men endi sizlar xafa bo'lmanglar, bizi psixologlarimizdan diplomli, sertifikatli psixologlarimizdan ancha oldinda ketishyapti. To'g'risini endi tan olish kerakda va mana shu psixologlarimizga bizni segmentlarimizda juda katta ehtiyoj bor. Ana shu ehtiyojni qoplash uchun bizni masalan men o'zim bitta maktabda bitta psixolog bor bilaman shtati bitta psixolog shtati bor lekin men Farg'onada bo'lgan paytimda xizmat safarimda bitta katta zavodda o'sha Farg'onada Oltariq haligi Amafosmasda xotin-qizlar ishchilari masalan deylik misol uchun 6-7 ming ishchisi bo'lsa shuni teng yarmi ayollar bo'lganligi uchun zavodni o'sha rahbari bitta psixolog shtatini ochibdi xotin-qizlar bilan ishlashga. Bu to'g'ridan-to'g'ri zavodni rahbarini tashabbusi. U masalan unga hech kim ehtiyoj bor berdim senga demagan. U demak o'zini o'sha moliyaviy tomondan psixologga haligi maosh berish imkoniyati bo'lganligi uchun va xotin-qizlarning muammolari ko'payib ketib korxonada haligi ish samaradorligi kamayib ketayotganligi uchun chunki demak gender tenglik deyapmiz-ku ayol ham xodim masalan yosh bolasi bo'lsa ham uni ham ishxonaga kelib ishlashga huquqi bor boshqasi bor albatta lekin uni o'sha ish samaradorligi kamayib ketadi ma'lum bir oilaviy muammolari bo'lganligi uchun va mana shuni oldini olish uchun mana shu rahbar masalan bu albatta endi bu voqeaga 1-2 yil bo'ldi men masalan alohida agar hozir ham o'sha jarayon davom etayotgan bo'lsa men o'zim minnatdorchiligimni bildiraman mana shunaqangi tashabbuslar uchun ehtiyoj bor bugun maktabda bitta psixolog necha foiz bola bilan masalan ishlay oladi nima deb o'ylaysizlar mana bir oy ichida yoki masalan mingta o'quvchisi bor maktablarda albatta bugun yoki bitta mahallada bugun o'sha mahallada psixolog yo'qda xotin-qizlarda eshitadigan ana shu xotin-qizlar segmentlar nima uchun ularga hozir biz aytyapmiz to'g'ri mana 3 oydan keyin haligi bo'ladi deb lekin ularni balkim bizdan oldinroq yurgandir qadamlari bordir o'sha 3 oyga ham ularni kerak bo'lsa dasturlari bordir ertaga ayni mavzu bo'yicha savol berdik Irodaxon bilan Nodiraxonga ochiq qoldi savolimiz mana aytyaptilar ular pseudomotivatorlar ishlayaptiki shuncha ommani jalb qilib bilyapti nega haqiqiy mutaxassislar ularga qarshi harakat qilishmayapti undan avval bir ma'lumotni aytib o'tamiz dunyo tajribasida Rossiyada Xitoyda bu jarayonlar juda cheklangan Xitoyda hattoki blogerlar moliya tibbiyot huquq yo'nalishlari bo'yicha maxsus kontentlarni tayyorlab ommaga oshkor qilishga haqli emaslar bu qonun nuqtai nazaridan cheklanadi endi bizda ham mana yaqinda qonun chiqdi yana qayta o'sha savol nega bizni
haqiqiy psixologlar mana chet ellarda ham o'qib kelgan ekansiz. Nega qarshi harakat qilmaysiz? O'sha bo'shliq bor, ehtiyoj bor, xohlashyapti insonlarimiz. Nima uchun? Oliy ta'lim muassasalarini bitirgan mutaxassis psixologlar oliy ta'lim muassasalaridagi ilmga chanqoq talabalarga dars berish bilan band. Biz dars beramiz-ku. Yo'q, men maktabda ham dars beraman. Bolajonlar bilan ham ishlayman, o'spirinlar bilan ham. Keyin mani auditoriyam yarmi erkaklar. Xuddi shu aytganimdek, ayollardan shikoyat qilgan. Men erkak kishi kelsa, mani ustozim o'rgatganlar, oilaga aralashmaysan. Oilani jipslashtirasan, ana yaratuvchini roliga ham o'tmaysan, ota-onani ham roliga o'tmaysan. Shunaqangi qilasanki, shaxs faqat to'g'ri yo'lni tanlaydi. Sen ruhunu o'stirib berasan, kengaytirib berasan. Xo'p, vatanparvarlik qilib, nega maxsus kontentlar yaratish o'zingizning qo'lingizda-ku? Bu uchun juda katta pul, juda katta vaqt kerak emas. Insonlar nima uchun ularga boryapti? Soxta motivatsiya. Nima uchun boryapti? Ularni ijtimoiy tarmoqda sahifasi bor. Har kuni kontent joylaydi ular. Narxi ham arzon emas. Haqiqiy professional psixologlarni, tajribali psixologlarimiz bor. Buni rad etib bo'lmaydi. Ularni afsuski tanimaymiz-da, ularni tanimaymiz. Psixolog kerak bo'lsa, oddiy internet foydalanamiz. Internet kiradi, qidiradi, psixologlar deydi yoki Facebook tarmog'iga kiradi, Instagram tarmog'iga kiradi. Qidiruv e'lon qilganda birinchi bo'lib o'sha soxta motivatorlarning ismi kelib chiqadi. Chiroyli bo'ladi. Chiroyli bo'lib. Mutaxassis gapingizni uzr bo'laman, lekin mutaxassis men bahona qidirmayapman. Oldin ham menga tanbeh berganlar bu bo'yicha. Bahona qidirmayapman. Lekin bitta narsa de, haqiqiy mutaxassislar davlat tashkilotlarida ishlaydi. Ularni o'zini yarasha grafigi bor. Bu birinchidan va o'zini ijtimoiy tarmoqqa qo'yib reklama qilishga balki vaqti yo'qdir, chunki oilasi bor. Avvalo ayol, bu agar ayol kishi bo'lsa yoki er, u oilada ota, ona o'zining funksiyalari ham bor. Bu birinchi masala. Ikkinchidan, nimaga internetlarda eng zo'r manaman degan vrachlar bor-da? O'p, kerak bo'lsa juda qari pensiya yoshida, lekin juda qo'li gul xirurglar bor, masalan, zo'r-zo'r mutaxassis vrachlar bor, hammasini ham topa olmaysiz. Nimaga har bitta viloyatdan bittadan tabib chiqadi va unga 200 ming talab odam boradi, o'tiradi o'sha yerda. To'lashyapti pulini. Uni keyin bittasi chiqadi-da, jurnalistik surishtiruvni so'ronam olib boradi-da, bu sharlatan ekan, bu undoq ekan, bundoq ekan deyapti, lekin xalq boryapti-da. Qandaydir yo'llar bilan undan davo ham topyapti. Nimaga? Chunki ularni davlat tashkilotida ming bor uzr, balki bahona qilayotgandirman. Davlat tashkilotida ishlamagandan keyin tirichilikni bitta ko'rinishi sifatida o'xshab qolgan. Endi vatanparvarlarga emas. Aytishadiki, tadqiqotlar natijasi inson 80% ko'zi bilan ko'radi, 16% qulog'i bilan eshitadi, 4% boshqa sezgi a'zolariga to'g'ri keladi. Ular o'sha ko'rsatmoqchi bo'lgan kartinkani ham chiroyli qilib ko'rsatib bilishyapti. Yaqinda ikkita oliy dargoh ni tugatgan jurnalist ayolni aynan ana o'shanday soxta motivatorlarga borayotganiga guvoh bo'ldim. Nima deyaptilar bilasizmi? Shvetsiyada turib O'zbekistondagi bu ayolni gipnoz orqali psixologik usullarni o'rgatar ekan. Eng qizig'i, o'zlari ishonganlar va bizni ishontirishga harakat qilyaptilar. Nega? Bizni psixologlar bitta shu bo'yicha bitta fikrim aytib o'tsam, endi men bitta narsa aytamanki, misol uchun bugun oiladagi hamma ona psixologda, masalan, aslida hamma ona psixolog. Endi psixologiya bo'yicha alohida diplom olib o'qish u boshqa narsa, lekin aslida jamiyatda hamma, har bir ota, har bir ona, hattoki avtobusdagi haydovchi ham psixologda, haliga yo'lovchilarning psixologiyasini juda yaxshi o'zlashtirib olgan. Albatta. Bugun jamiyatda yo'q, biz qarshi turamiz-da. Yo'q, psixolog deganda qaysi ma'noda? Agar bugun ona psixolog bo'lmasa, ona psixolog bo'lmasa, onachalik bolasini hech kim bilmaydi, hattoki psixolog ham onachalik bolasini bilmaydi. Men shunday deb qarayman va men bitta narsani aytardimki, bugun onalarni emas, umuman jamiyatda huquqiy, tibbiy, moliyaviy savodxonlikni yo'qligi, shakllanmaganligi yoki umuman sayozligi deylik, bunda olib qarasa, chunki shakllanmagan ham deyolmayman, chunki ma'lum bir qatlamda moliyaviy savodxonlik shakllangan, ma'lum bir qatlamda huquqiy savodxonlik shakllangan. Mana shu bizning xalqimizda o'zini tibbiy huquqiy savodxonligi. Bitta misol aytaman,
tibbiy savodxonlik deganda, misol uchun, ona o'zini farzandini hali tili chiqmasdan turib u bilan tillasha oladi. Misol uchun, qayeri og'riyotganini ayta oladi va shifokorga olib borganda shifokor nima uchun bolani otasini, ammasini chaqiringlar demaydi. Ko'rikka olib borganingizda onasi qani deydi. Birinchi savol onasi qani deydi, chunki bola birinchi kundan, birinchi soatdan boshlab ona bilan yashab kelyapti va ona bilan bolani muhiti bitta, ikkalasi bitta avlada katta bo'lishyapti. Va shuning uchun ona bolani ruhiyatini juda yaxshi biladi. Mana bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi deb biz o'zimiz bilmagan holatda bola ruhiyati haqida ham, ham jismonan, ham ma'naviy gapirib beramiz bolamiz haqida. Shuning uchun endi men yaqinda bitta kontingent ozish bo'yicha juda mashhur insta blogger, men palonchiyeva man. Har bitta shunda nimasida retseptini aytishdan oldin albatta o'zini tanishtirishi, masalan, bu uni o'ziga nisbatan ishonchini yuqoriligi va o'ziga nisbatan emas, umuman auditoriyada katta ishonch uyg'otishi uchun albatta o'zini har daqiqada familiyasini aytib turadi. Men palon ozish bo'yicha mashhur palonchi palonchiyevaman va men sizlarga hozir deydi oddiy lavlagidan deydi juda katta ozish uchun zo'r retsept tayyorlashni o'rgataman deydi. Misol uchun, hattoki bozorlarimizda o'sha oxirgi paytda seldirilarni ham narxi oshib ketyapti ekan ozish bo'yicha, chunki juda kuchli, yo'q, bu moliyaga juda ta'sir qiladi. Biz yaxshi bo'lsa, yo'q, biz hozir masalan yengil kulib oldik, lekin bu juda katta ta'sir qiladi. Misol uchun, haligi sarimsoq piyoz nima paytda COVID paytida limon bilan oshib ketgandek, xuddi o'shanga o'xshagan narsa bu. Va men yozdim o'sha blogiga, o'sha ayolga. Shu bilan ozasiz, palon bo'lasiz, bir haftada mashincha kilo tashiysiz. Men aytdim, hurmatli palonchi palonchiyeva, misol uchun, mana siz bilmayman, siz tabibmisiz yoki vrachmisiz, diplomingiz bor. Masalan, mana shu nimani hamma ichsa bo'ladimi? Xohlagan tanasida kasalligi bor, har xil odam bor. Har xil mijozli odamlar bor. Masalan, agar tabib tili bilan aytsa, yozdim erinmasdan. Hamma qabul qilsa bo'ladimi dedim. Birinchi, yo'q, men sizga alohida anaqangizga yozaman dedi. Ikkinchi marta savol berganimdiki, meni blokka tiqib qo'ydi. Men hozir o'sha nimaga kira olmayapman. Nimaga? Chunki ular o'z-o'zidan men bilan yozishni boshlasa, yozishni boshlagandan keyin o'z-o'zidan bitta-ikkita ayollar. Men o'zim qaradim. Mandan keyin ham kimdir yana komment yozdimi shunaqa? Haqiqatan ham mendan keyin 7 ta odam yozgan. Menga sal qo'shilib yozgan. Haligi ozgina bo'lsa ham o'ylagan. Ye, bu tomoni ham bor ekan-u. A, bu tomoni ham bor ekan-u. Lekin meni bloklab qo'ydi. Undan keyin men bilmayman, masalan, imini o'sha kontentda nima bo'lyapti hozirgi paytda-da. Shuning uchun bugun mayliga men faqatgina Nazima opa psixologlarimiz emas. Men o'sha ozgina bo'lsa ham moliyaviy savodxonligi, huquqiy savodxonligi, tibbiy savodxonligi bor har bir yurtdoshimizni ozgina bo'lsa ham mana shunaqa jonkuyarlik deylik, vatanparvarlik deylik, shunga chaqiraylik masalan. Maylida endi. Aslida har bir ona, har bir ota o'zini oilasini psixologi avvallari o'sha rivoyat qilishlaricha ayollar dardu g'amini hech kimga ayta olmasa, borib daraxtni kovagga aytib, uni loy bilan shuvab ketgan ekan. Biroz yurgandan keyin hattoki o'sha kovag ham yorilib ketgan ekan. Dardingni kimgadir aytging keladi, yengil tortging keladi. Asosan kuzatadigan bo'lsak, o'shandaylarga boradiganlar. Mehr istaydiganlar. Oilasidan, atrof muhitdan mehr topmagandan keyin nima qiladi? Motivatorlarga borishadi. Ana siz savolingizga javob beraman. Nima uchun an'anaviy ilmiy psixologiyani mutaxassislari shu mediada chiqmayapti degan savol tug'iladi. Avvalo bunga chiqish uchun pul kerak bo'ladi. Moddiy pul kerak. Bular yetishmayapti. Chunki oylik olinyapti, oylikda baqa tiqadigan bo'lsa, oilaga sarflanmaydi. Oilaga sarflansa, mediaga sarflanmay qoladi, chunki mediaga yaxshigina pul ketadi. Bitta SMMchi olib, bitta o'sha mutaxassis oladigan bo'lsa, kamida 1,5-2,000 dollar berish kerak unga. Ular topyapti. Ular nima qilyapti? O'sha o'zlari topyapti pulni va o'sha tushgan pul yana o'shanga sarflanyapti. Kontentga sarflanyapti. Bu yerda katta mablag'. Keyingisi shunaqangi nega ular o'zidan psixolog demaydi? Men deydi, qalbshunosman deydi. Chunki bizning xalqimizda haligacha psixologga tomi ketganlar boradi degan fikr turadi. Haligacha shunaqa. Aqli zaif bo'lsa psixologga boradi. Psixologga boryapman desa boshqacha qarashadi. Bu jinday o'zgarib qoldimikan deyishadi. Mana biz o'zimizni nimada bir maktablarga borib ishladik, boshqa qildik. Qizingizni psixolog bilan gaplashtirmoqchiman, psixolog keldi desa, otasi to'polanibdi. Nimaga qizimni psixologga ko'rsatasan?
nima bo'ldi qizimga? Shu darajada qizim jinnimas degan gaplar gapirgan. Endi narigilar nima qilyapti? Info lolalar deyilyapti. Ular o'zidan psixolog demaydi. Ular shaxsiy rivojlanish bo'yicha men mutaxassisman deydi. Men o'sha bloklarda yechadigan, pulga bo'lgan sizni ehtiyojni qondiradigan men yagona insonman deydi. Insonlarning ehtiyoji, talabini o'rgangan holda nima qilinyapti? Murojaat qilinyapti. Endi mana shunaqangi psixologiya qachon rivojlanadi desa, e'tiqod zaiflashgan paytda psixologiya rivojlanadi. Ya'ni iymon e'tiqodi bor odamga psixolog kerak emas. Bu ilm bilan bog'liq ekanda, ilm najot har qanday holatda. Keyin bular aytayaptiki, biz o'sha o'rganish jarayoni shuni ko'rsatdiki, biz insonning ruhi bilan ishlaymiz deyapti. Mana bir 2 oylik kursda o'qib kelgan qiz bilan gaplashdim, shogirdlikka oling dedi. Xo'p, qayerda o'qigansiz desam, 2 oylik kursda o'qiganman. 8ta dars o'qiganman dedi. Xo'p, nimalar o'rgatishdi? Bu psixologiya nima degan ekan desam, ruhshunos degan dedi. Demak, siz ruh bilan ishlaysiz-a dedim. Ha, biz ruh bilan ishlaymiz dedi. Ruh nima dedim? Ruh nima? Desam jim qoldi. Biz qalb bilan ishlaymiz dedi. Ha. Qalb bilan ishlaymiz. Xo'p, qalb nima dedim? Menga qiyin savol berasiz dedi. Men dedim, psixolog nima haqida ishlash haqida men sizga tushuntiryapman. Qarang, dunyo yaralibdiki, olimlar chiqqan, mutafakkirlar chiqqan, masalan, 124 ming payg'ambar chiqqan, 500 ming avliyo chiqqan deyiladi kitoblarda. Va millionlab, minglab ulamolar chiqqan, xomusiy olimlar chiqqan. Meditsina haqida gapirgan, ximiya haqida gapirgan, biologiya haqida gapirgan, inson anatomiya haqida gapirgan, botanika nima deydi, daraxtlar haqida ilmlar rivojlangan, osmon ilmlari rivojlangan, lekin ruh haqida bironta kishi og'iz ochmagan. Ruh haqida na payg'ambar, na avliyo, na mutafakkirlar ruh haqida gapirishmagan. Chunki ruhni haqiqatini hech kim bilmaydi. Oyatda keladi. Payg'ambar alayhissalomga yahudiylar kelib so'rashdi ruh haqida. Shunda payg'ambarimiz Allohdan so'radi. Shunda oyat nozil bo'ldi. Astagfirullah. Yas'alunaka anir ruh, qulir ruh min amri robbi. Ey Muhammad alayhissalom, sizdan ruh haqida so'rashadi. Ayting, u Allohning huzuridagi ilmlardandir deb ayting dedi. Payg'ambarimizga ma'lumot bermadi ruh haqida. Bular men ruh bilan ishlayman deydi. Qo'rqmayapti. Qo'rqmasdan bu xavfli narsa hisoblanadi. Bu ham aslida qo'shtirnoq ichida emas, haqiqiy ma'noda ilmsizlik, bugunni hoy havasi, nafsga berilishni oqibati. Hozirgina davramizga qo'shilgan ekspertimizga savol bermoqchi edik. Infolulular, ya'ni onlayn motivatorlar, bular zararmi, foydami? Nima deysiz? Eng avvalo bugun biz bitta narsani unutmasligimiz kerak. Istaymizmi, yo'qmi, biz axborot shovqinlarining ichida yashayapmiz. Texnika, texnologiya rivojlangani sari biz mana shu jarayonlarga, info shovqinlarga, info trendlarga biz ko'nikishimiz kerak va har bir inson mana shu jarayonda o'zini tafakkur madaniyatini, ya'ni axborotni filtrlash madaniyatini yuksak darajada ekanligini ko'rsatadi. Ana shunda o'sha hali g'albardan nima deydi, ko'targanimizda suvda. Ana unda bizni aholini qaysi qatlami bilan ko'proq ishlashimiz kerak? Kim mana shunday yolg'onlarga aldanyapti? Bu o'rinda men psixologlarimizga ham e'tirozlarim bo'ladi, professional psixologlarimizga. Siz nima uchun o'zingizni, maydoningizni bunday haliga berib qo'yyapsiz? Sababi professionallik yo'q joyda albatta lo'ttibozlik yuzaga keladi. Va bu lo'ttibozlar kimlar? Aslida bilimsizlar, ilmsizlar. Shunday olimlarni bilamizki, ilmi ummondek, lekin bilaman demaydi. Men bir qarab ko'ray deydi. Men bilib ko'ray deydi. Tekshirib ko'ray deydi. Lekin bugungi kunni biz o'sha oilaga ham borib taqaladiki, oilaviy jarayonda muloqot hissini kam ekanligi mana shunday qonun buzilishlarga olib keladi. Nima uchun men qonun buzilishlar deyapman? Chunki o'sha coach deb o'ziga nom qo'yib olishgan, motivator deb nom qo'yib olishgan, ular har bir sohada mukammal olimlar, bugungi kunda o'sha sanoqli, tajribali olimlar va professionallar bitta kasb bo'yicha shug'ullanadi. Ularni bir qarasangiz,
dini fonni yoqib olishadi. Bir qarasangiz, maishiy haligi qaynona kelinni mojarosiga ham erkak aralashib ketadi. Bir qarasangiz, kechirasiz u jinsiy hayotni o'rgatadigan erkaklar va ayollarni. Bu uyat bo'lsa ham aytamanki, jamiyatda orsizlikni targ'iboti oddiygina. Biz mana shunday propagandani bo'lishiga jamiyatda ziyolilari bugun yo'l qo'yyapmiz. Mana shu narsa bizni jamiyatimizni ham va professionalman deb qo'limizga o'sha yetuklik diplomini olgan mutaxassislarni ham og'riqli zaif nuqtasi. Sizni tahlillaringiz natijasi ayting-chi, ularga asosan kimlar ergashyapti va nechi yoshdagi insonlarimiz yurtimizni fuqarolari. O'zimni ko'proq ilmiy jarayonlarim axborot xavfsizligi bilan bog'liq. Va mana shu insonlarni yoshini chegarasi yo'q. Sababi ularni mana shunday gipnoz holatiga tushirishadida va o'sha yolg'izlik, oiladagi yolg'izlik uni eshitmaslik va biz oilada farzandimizni yoki ayolni yoki erkakni qaysidir bir kamchiligini ko'rsak tanqid qilamiz. Ular esa sen shunday xos odamsan deb kirib borishadi. Seni aybing bilan qabul qilish kerak degan g'oyani ilgari suradi. Nozik joyini topib bilarkan-da. Albatta, uni yolg'izligiga faqatgina tinglovchi shu. Unga xuddiki kechirasiz, bu hatto o'sha e'tiqod qilar darajadagidagi orqasidan ergashtiradigan o'sha yolg'on info tarqatuvchilar, axborot tarqatuvchilarimiz ko'payib ketdi. Bu axborot ekspansiyasi, ya'ni axborot bosimi ostida u o'sha qo'shtirnoq ichidagi kovchilar o'zini o'ljasini qo'yib yubormaydi. Va ularni bosim bilan, axborot bosimi bilan ushlab turadiki, bu tuzoqdan unga ilingan shaxs chiqib keta olmaydi. Qo'lidagi bor moddiyatini va boshqa bir kuchlarini, boshqa bir o'sha fokusini, oilaga qaratiladigan nazariy bir nuqtasini ham aynan shularga qaratishgan bo'lardi. Bilasizmi, ijtimoiy tarmoqlarda bir eksperiment qilib ko'rishga o'zim shaxsan harakat qildim. Kitob haqida maxsus kontent va o'sha motivatorlarni, motivatsion bir kontentini qo'yib harakat qildik, qo'yib tahlil qilish uchun. Bilasizmi, shunaqa katta prosmotr bo'ldi, shunaqa ko'p ko'rildi obunachilar tarafidan va ularni agar shaxsiy blogga kirib ko'radigan bo'lsangiz, millionlab obunachilari bor. Shuncha odamni yig'ib bilgan, afsuski, maqsad balkim ularda ham yaxshidir, o'zlari o'quvsizdir balki, lekin uzr, men hozir bitta bu yerda mana mutaxassislar o'tirishibdi. Juda ham bilimli, mana ayniqsa o'sha sharq va g'arb o'sha nimasi boyiga ilmiy ish dediz. Masalan, men to'g'risi o'zim yana suhbatdan keyin siz bilan yana bir aylik nima deydi? Suhbatlashgim keldi, chunki juda ham yaxshi ilmlarni ilgari suryapsiz, lekin men yuqori boy aytib o'tdim-ku, haligi segment tomonidan turib, haligi bitta pozitsiyada turganimiz sababini aytmoqchimanki, bugun biz segmentlarga berishimiz kerak-da, o'sha ijtimoiy tarmoqdagi infololarga aldanayotgan segmentlarga nima bera olamiz? Men bitta oddiy misolda aytaman. Men hozir sizlar aytayotgan ko'pgina terminlarni, masalan, o'qimishli bo'lib turib ham anglab yeta olmayapman. Lekin ularni murojaati juda oddiy, jo'n, sodda, aholiga o'sha axborot qachon qabul qilinadi? Axborot qachonki, mana bilasiz, o'sha publitsistik axborot deymiz-ku, publikaga, o'sha xalqqa umuman yoqadigan, xalq tili bilan aytiladigan axborotlar juda tez singadi. Mana buni juda ko'pchilik jurnalistlar yoki bo'lmasa boshqa so'z nimalari yaxshi bilishadi-da. Bugun psixologlarimiz o'sha terminda, mana o'zim endi bundan bir necha yillar oldinda, endi men hali sal o'tmishga nima qilay, masalan, ilk bor farzandli bo'lgan paytimda farzandimni katta qilish uchun nima bilan ovqatlantiraman, o'zim nima ovqatlanishim kerak, farzandim kasal bo'lib qolmasligi uchun. Yangi onalar bo'ladi-ku, bolasi kasal bo'lib qoladi, uni yeb qo'ysang yoqmaydi, buni yeb qo'ysang yoqmaydi. Mana shu jarayonda men kitob qidirganman. Kutubxonaga borib kitob olganman. O'sha onalarni o'sha qanday bolani katta qilishi bo'yicha qo'llanma. Va mana shu qo'llanmani mutaxassislar tomonidan tayyorlangan qo'llanma bo'lgan. O'qib tushunmaganman. Kitob bo'yicha bola tarbiyalab bo'lmasligini bitta professor bilan suhbatlashgandan keyin tushunganman, his qilganman. O'sha professor aytganki, mana shu kitobda endi shunaqangi bir holat bo'lganki, o'sha kitob bo'yicha men ketib, hattoki bolamni sog'ligiga plusga emas, minusga qarab ketib qolgan paytim bo'lganda. Va uni ana shu paytda menga o'sha professor aytganki, mana shu kitobni bir bola tug'ib, bola o'stirgan
professor yozganmi o'zi deb mendan savol bergan. Sen oldin bir hayotiy bir tajribaga ega bo'lgan insonlardan ol hamma narsani. Ana undan keyin sen haqiqatdan ham o'sha plusga chiqasan degan nimani bergan menga. Demek kitobiylikdan ozgina qochishimiz kerak-da. Mana siz hozir aytayapsiz-ku. Mana mutaxassis tilida gapiryapmiz. Hozir segment bizni qabul qilishi uchun biz ularga mana bular juda chiroyli tushuntirib berdilar. Axborot qabul qiladigan massani bugungi qatlamini inobatga olishimiz kerak. Bugun psixologlar ishlashi uchun kim bilan ishlaymiz bir? Ziyoli qatlam bilan ishlaymizmi yoki uy bekalari yoki bo'lmasa boshqa? Men o'zim o'sha jadidchilik bo'yicha jadidchilik davrida va o'sha diniy g'oyalar kechgan davrda xotin-qizlar ma'naviyatda matbuotning o'rni mana shu bo'yicha hozir ilmiy ish qilyapman va mana shu jarayonda ilk bor ayollarga ma'rifat tarqatuvchi o'sha Alemenisven o'sha nimadagi Tataristonda o'sha ilk bor chiqqan ayollar jurnalida haligi hamelar bilasizlar jadidchilik ma'rifati o'sha Ismoil Gasprinskiy bilan ham o'sha bog'langan nimalari mana shu jarayonda ayollarni jurnallarida men 7 ta narsani sanadim 7 ta narsa birinchi ayollarni xonadonga kirib bo'lgan jurnallarda eng birinchi o'rinda kulinariya ovqat pishirish pazandalik retseptlari va aynan o'sha jarayonda endi qaraylik nimaga qaraylik ijtimoiy tarmoqlardagi infolovlarni jarayoniga qaraylik juda ko'p motivatorlar o'zlarini o'sha fonida retsept qo'yadi ovqatlarni retsepti shirinliklarni retsepti bu hammaga qiziqda qiziqda ayollarni kontentini o'zi shunday yig'ib o'ziga e'tibor qaratib olish uchun o'sha retsepti masalan o'rganish jarayoningizda bemalol uni motivatsiyasini tinglab o'rganasiz keyingisi nima undan keyingisi tibbiyot tibbiyot xotin qizlarni bugun hammasini ham masalan ayniqsa chekka chekka hududlarimizdagi xotin qizlar oddiy oilaviy poliklinikalarga borib kelish uchun ham bir necha kilometrlarni boshiga to'g'ri kelib qoladi yoki bo'lmasam yonida masalan mutaxassis va bu endi mana tibbiyot masalan o'sha retseptlar kulinariya keyin liboslar kiyinish qanday kiyinamiz va qanday sochlarimizni turmaklashamiz farzand tarbiyasi masalan keyin oilaviy munosabatlar o'z o'zidan global mavzular keyin mana har xil tantanalarda qanday o'zini tutish qanday tutish bu har bir inson uchun qiziq bo'lgan mavzular maxsus tanlab olinadi va ishlashadi to'g'ri bu yerda juda ham argument ko'p gapiraman desangiz juda ham argument ko'p lekin nimagadir hammani ko'ziga psixologlar ko'rinyaptida nimaga aktyorlar qilolmagan ishlarni vaynerlar qilib yotibdiyu shu tomonlari ham bor faqat bizni hozir atrofimizda bugungi asosiy mag'zimiz bor o'rtada stolimiz ustida turgan mavzu psixologlar bo'lgani uchun nega mutaxassislar kurashmayapsiz kurashmayapman emas kurashyapti bor kurashayotganlar bor ijtimoiy tarmoqlarda ertayu kech hali youtube hali instagram hali facebookda tinmayotganlar bor bor unaqalar ham bor lekin kechirasiz qarang soxta haqiqiy psixologlar ham bor ular ham katta katta bir treninglar o'tkazishyapti katta katta loyihalar qilishyapti lekin gap bu yerda soxta motivatorlar haqida ketyapti kontingentni qarang man mutaxassisman juda balki kamtar emasdirman lekin mutaxassisman deb hisoblayman o'zimni 6 yil umrimni shunga bag'ishlaganman undan beri haligacha faqatgina mana shu ilmiy ish bilan bandmizda hozir qarasangiz psixologlar oliy toifali psixolog degan yozuvlar chiqadi man shuncha yil yashab shuncha yil psixologiyani nonini yeb toifa beradigan tashkilotni bilmayman psixologga psixologiyaga toifa beradigan tashkilot bu oliy attestatsiya komissiyasi bu falsafa fan psixologiya fanlari bo'yicha falsafa doktorini beradi yoki psixologiya fanlari doktori degan unvonni beradi yoki dotsent professor degan darajani beradi lekin oliy toifali psixologman deb qo'yyaptimi unga borayotgan uni eshitayotgan kontingent kim u kontingent nima bo'lsa bo'lsin mazza qiling quloqlarim mazza qilsin degan kontingent o'zini hurmat qilgan odam menga telefon qiladi o'zini hurmat qilgan odam mutaxassisga telefon qiladi ishlaymiz to'g'ri o'zini hurmat qilgan odam telefon qiladi sizga lekin endi internetdan necha millionlar foydalanadida motivatorlarga birinchi safda kurashadigan bu mutaxassislar psixologlar endi bitta savolim borda masalan blogerlar onlayn motivatorlarni taqdirlaymizu masalan yilda eng faol bloger mana bu yo'nalishda faol bloger deymizda ularga kerak bo'lsa pul mukofoti ham beriladi nima uchun psixolog nima uchun
psixologlarni ham mana shu davlat tashkilotidagi ishidan tashqari onlayn ijtimoiy tarmoqlarda o'sha soxta motivatorlarga qarshi kontent taqdim qilishi, fuqarolar bilan ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari bilan ishlashi orqasida nima uchun moddiy yoki ma'naviy rag'batlantirish bermasligimiz kerak? Chunki bizning ularga ehtiyojimiz bor. Davlat, hattoki davlat darajasiga ehtiyojimiz bor. Soxta motivator kursida o'tirsiz, ularni hatto tanqid qilish mumkin emas. Boya aytib o'tdingiz. Endi biz soxta motivatorlarga qarshi kontent yo'q deb ayta olmaymiz ham. Bizda faqat oqsaydigan kontent bor, bu kitoblar. Masalan, kitob magaziniga kirsangiz, psixologik kitoblar bor, yo'q emas. Masalan, haqiqiy professional mutaxassislar, nafaqat O'zbekiston, balki xorijdan, xorij mutaxassislarini asarlari, kitoblari hozir tarjima rivojlanib ketdi, tarjima qilinyapti. O'zim ham kitob magaziniga kirsam, har rastalarda psixologik kitoblar, motivatsion kitoblarni ko'ramiz. Hattoki o'sha shaxsiy rivojlanish bo'yicha o'zi avval shaxsiy rivojlanishga erishgan biron bir muvaffaqiyatga erishgan insonlarni kitoblarini ko'rishimiz mumkin. Mana shu psixologlarni nafaqat onlayn ijtimoiy tarmoqdagi faoliyati, balki ilmiy ish, kitoblar, psixologik kitoblar yozishi ortidan ham bir moddiy ma'naviy rag'batlantirish yo'lini o'sha qonunchilikka kiritishni taklifini bergan bo'lardim. Shunaqa vaqtim bo'ladi. Bundoq qariman, yig'lab turibdi, piyoz sotayotgan ayol. Demak, bu oilada ezilgan. Vizitkam beraman deb borgin deyman, ishlab beraman. Ihson. O'zi bizga ruhshunos, qalbshunos, o'sha nimada etilgan. Boradi, ishlab beraman, uni buni olib keladi-da. Ishonasizmi, mayli o'sha piyozini ko'tarib keladi. Nima demoqchiman? Yordam markazlarini nima qilishimiz, tashkillashtirish kerak. Kerak bo'lsa psixologlar, mana men borib tekinga dars berishdan ham qochmayman. Endi men bitta narsani aytaman. Siz hozirgina, masalan, uchun to'g'ri yaxshi tashabbus qildingiz, masalan, o'zingizda, masalan, hozir mana ahadjoyatlarki shaxsiy rivojlanish. Shaxsiy rivojlanish, masalan, siz hozir ertalab ketasiz, kechqurun kelasiz, psixolog bo'lib bitta joyda bitta shtatda ishlaysiz va o'sha oyligingizni olasiz va yana uyingizga qaytib kelasiz. Lekin shaxsiy rivojlanishdagi psixolog ertalabdan kechgacha, kechasi-yu kunduzi 24 soat ishlaydigan psixolog, u motivatorlar 24 soat ishlaydi. 24 soat, ularni ham hisobga olishimiz kerak biz. 24 soat ishlaydigan psixologlar aynan o'sha shaxsiy rivojlanishga yuz tutgan psixologlar hisoblanadi-da. To'g'rimi, Vahajon? Agar siz 24 soat ishlamasangiz, bitta masalan to'g'ri vizitlik kartochkangizni berdingiz, siz hozir individual suhbatni haligi 100%, lekin kontentni hammasini ham vaqti yo'q. Piyozini sotadi ko'proq, u siz oldingizga borishga uni vaqti yo'q. Sizdan u agar piyozini sotib olsa, u tezroq uyiga borib, bolasini oldiga borgisi keladi. Shuning uchun aynan ijtimoiy tarmoqlarda mana shunday dasturlarni siz yaratsangiz, bitta piyoz sotadiganga emas, balki ko'plab o'sha ayollarga yordam bera olasizda. Sizni bugun mana boya Nozima opa to'g'ri aytdilar. Bugun endi sizlarga haligi biz o'zi aslida sizlar bizga motivatsiya beradigan nima kasbdasizlar, biz sizlarga motivatsiya bermoqchimizki, bugun sizlar kattaroq kontingent, o'sha kattaroq segment uchun ishlashni boshlab beringlar. Balkim to'g'ri moddiy tomondan, balkim o'sha juda ko'p narsa moddiyatga bog'lab borib taqaladi. Lekin masalan, bugun psixologlarimiz, men bitta oddiy bitta narsa aytaman. Nimaga kirsangiz, ijtimoiy tarmoqqa kirsangiz, masalan, bugun 5 yulduzli xizmat ko'rsatadigan shifokorlarning ro'yxati bor ijtimoiy tarmoqlarda. Lekin hayotda ularni masalan qayerda ko'rgansiz? Biz O'zbekistonda 5 yulduzli shifokor degan bormi? Ularda ham o'sha siz aytmoqchi oliy toifali yoki misam qaysidir bir darajali shifokor bor, xirurg bor-da. Lekin ijtimoiy tarmoqda ular o'zlarini bir 10 ta haligi eng 5 yulduzli, 4 yulduzli, 3 yulduzli bo'lib o'sha yulduzlarni moslab, masalan, ro'yxati chiqadi o'shalarni. Juda ham o'rinli fikrlar bildirilyapti. Bugungi kunda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. O'sha info motivatorlarimiz, o'sha o'zini coachman deb tanishtirayotgan motivatorlarimiz qo'pol qilib aytganda, xorijiy kontentlardan o'g'irlagan mahsulotini o'zbek tiliga sof tarjimasini bizga taqdim etishyapti, bizning yaqinlarimizga, farzandlarimizga. To'g'ri, uni ziyoli qatlam ko'rmaydi. Lekin o'sha bo'sh vaqtini, bekorchi vaqtini o'tkazadiganlar va aynan ularni qaysidir ma'nodagi tasalli gaplariga muhtoj qatlam bor va ular ko'radi. Demak,
biz shu o'rinda aytishimiz kerakki, davlatimiz qonunchiligi ham bu boradagi huquqiy bir o'sha kontentlarni nazorati masalasida juda ham jiddiy e'tibor berish kerak. Chunki u axborotni qabul qilayotganlar bizni farzandlarimiz, bizni yaqinlarimiz, biz uchun begona emas. Va aynan ularni berayotgan o'sha kontentlarida ko'chirmakashlik natijasida qilayotganlar ham bor. Bitta narsa, bizni bitta o'sha jamiyatimizdagi xatomiz shuki, ilm targ'ibotga muhtoj. Haqiqiy ilm targ'ibotga muhtoj. Bunda bittagina biz o'sha psixologlarni gardaniga, professional psixologlarni gardaniga yuklaganimiz bilan biz ko'zlagan maqsadimizga yeta olmaymiz. Kuchlar birlashsagina o'sha ya'ni ilmlilar, olimlar birlashsagina biz mana shu ko'zlagan maqsadimizga erishishimiz mumkinki, o'shanda jamiyatni info o'sha lo'lilarga ehtiyoji qolmaydi. Sababi o'sha tarqatilayotgan axborotlarni zamirida zo'ravonlik mavjud. Oilaviy o'sha murosalarni maslahatlari, noto'g'ri maslahatlar natijasida ajrashishlar sonini ko'payotganini ko'ryapmiz. Sen o'zing bo'l, sen o'zingsan. Faqatgina o'zingni shakllantirdigan noto'g'ri axborotlar. Chunki biz oila uchun yashaymiz. Oilamiz bu bizning farzandlarimiz. Demak, mana shu jamiyatning asosini o'zagini oilalar tashkil etar ekan, bu o'rinda o'sha psixologlarimiz, nafaqat psixolog, huquqshunoslarimiz, olimlarimiz, boshqa sohadagi birlashishimiz kerak-da. Ilmni targ'ibotini biz yuzaga chiqarishimiz kerak. Jamiyatga bera oladigan kuchimiz bo'lishi kerak. Va aynan u o'zimizni mentalitetga mos bo'lgan, ya'ni o'zimizni dunyoqarashimizga. Ko'ryapmiz o'sha motivatorlarni xorijnikini, o'sha eng o'sha zo'r blogerini oladida, kontentini ko'radi. Unda nima yaxshi ketyapti? Va o'sha to'rtagina ko'zyosh, qiynalganligi, oxirida katta-katta bir hashamdor hayot. Men shu tajribalardan shuni bilamanki, mana o'zimga necha martalab murojaat bo'ldi. Yoki masalan, shaxsiy mashinangizni berib turing, kontent olishim kerak va o'sha uyingizni berib turing, kontent olishim kerak yoki kutubxonangizdan foydalanib turing. O'zini bilimdan ko'rsatish uchun men necha yillab yiqqan kutubxonamni foydalanish kerak. Va ko'ryapsizmi? Bu o'sha hashamdorlik, o'zidan o'sha aqlli bir insonni ko'rsatib odamlarga taqdim qilyapti. Mana buni u o'zini borini o'sha biz hozir nuqson ko'rayotgan narsalarimiz u qanday targ'ibot qilyapti? Va biz o'zimizda real bor bilimimizni yuzaga chiqarishimiz kerak. Faqatgina tezkorlik bilan birlashibgina va kerakli joylarga bu borada ishlaydigan mutasaddi mas'ul tashkilotlarga o'sha takliflarimizni kerak bo'lsa yozma shaklda berishimiz kerak. Biz mana shundagina o'sha o'zimizni bir olim sifatida, professional sifatida biz o'rnimizni ko'rsatib bergan bo'lamiz. Haqiqiy mutaxassislar sizga hech narsani osmondagi oyda olib beraman demaydi. Sizni eringiz bilan munosabat yaxshilab beraman demaydi. Yoki pulga bo'lgan bo'lishni ochib beraman demaydi. Yoki sizni yillar davomidagi dardingizni, muammoingizni yechib tashlayman demaydi. Ya'ni sehrli qaylani o'zi yo'q. Kim sizga bir kechada boy qilib qo'yaman, ong ostingizga kirib blokni o'zgartirib olaman yoki bo'lmasa eringizni yuvosh qilib beraman, qaynanangizni yuvosh qilib beraman dedimi, undan qochishlik kerak. Chunki omadga darrov erishib bo'lmaydi. Uning uchun ozgina nima qilish kerak? Mehnat qilishga to'g'ri keladi. Keyin psixolog hech qachon maslahat bermaydi. Psixolog har bitta individual shaxs bo'ladigan bo'lsa, har bitta individni muammosidan kelib chiqiladi. U maslahat bermaydi. O'sha muammosiga yechimiga yo'naltiradi xolos. Bugun biz bir soat davomida infolo'lilar va onlayn motivatorlar zararmi yoxud foyda degan mavzuda bahslashdik, fikrlarni aytishga harakat qildik. Jarayondagi ba'zi bir kamchiliklarni o'rtaga qo'ydik. Endigi vazifa haqiqiy mutaxassislarni ularga qarshi yangi kontentlari bilan kurashish degan bir xulosaga kelishga harakat qildik. O'ylaymizki, ayni mavzuni keyingi ko'rsatuvlarda davom ettiramiz. Xayr, omon bo'ling.